Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana Yevropada ishlab chiqarilgan mana bunaqangi servirovka variantlarimiz ham bor. Bularni umumiy ko'rinishi mana bu komplekt набор i bo'ladi, azizlar. Komplekt набор lari 12 personga mo'ljallangan. Xohlagan odam 6, 12, 18 person tabga qarab olinaveradi. Mana bu dizaynlari ham bor. Mana bunaqangi variantlari. Lep dizaynlar. Mana kimlargadir ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, azizlar. Manzilimiz Buyuk Ipak yo'li 131. Agar kimlargadir qiziq bo'lmasa, tanishinglar, yoru birodarlar, oshna og'aynilar ga отправить qilsanglar, balkim ularga kerak bo'lib qolishi mumkin, balkim ular qidirayotgandir shunaqa servislarni. Mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Bu variantlar ham juda chiroyli. Eliska dizayn Chexiyada ishlab chiqarilgan. Bu матовый tilla variantda ishlangan varianti. Mana bunisi глянцевый tillada ishlangan variant. Mana bu boshqa dizayn, u boshqa dizayn, faqat tillasida farq. Bir xil dizayn, faqat tillasida farq bor. Juda ko'p assortiment, azizlar. Kelaverasizlar. Assortiment juda ko'p. Manzilni yana qaytaraman. Buyuk Ipak yo'li 131. Mana bunaqa dizaynlar ham bor. Новинка dizaynlar ham bor. Mana bunaqa yangi kelgan bular mana.